Assalomu alaykum aziz abituriyentlar. Biz sizni uzoq kuttirmasdan biz yana sizning ekraningizdamiz. Azizlar, imtihon qanchalik yaqinlashib borayotganligini his qilayotgandirsiz. Sizning hayajoningizni ham his qilyapmiz, lekin biz baribir o'qishga jiddiy tayyor bo'lmasdan oldin imtihon topshirmaysiz, siz buni bilasiz. Shuning uchun biz sizga adabiyot darslarini ham teran oxirigacha o'tishga harakat qilyapmiz azizlar. Bugun siz bilan adabiyotning navbatdagi qismini o'tamiz. Bu darsni Prof Education'ning ona tili va adabiyot o'qituvchisi Namoz Rasulov siz bilan olib boradi. Shu o'rinda bizga mana bu darslarni sifatli uzatib berayotgan Prof Education jamoasiga hamda ekran ortida ishlayotgan barcha texnik xodimlarimizga alohida o'z tashakkurimizni bildiramiz. Azizlar, mavzudan siz anglaganingizdek, bugun badiiy san'atlarni, ya'ni she'r san'atlarining 3-chi qismini o'tamiz va badiiy san'atlarni o'z nihoyasiga yetkazamiz. O'ylaymizki, siz badiiy san'atlardan tushadigan har qanday savolni bugungi darsimizdan keyin to'la yecha olasiz. Demak, azizlar, bugungi darsimizni boshladik. Ekranga diqqat qilamiz. Xo'p, badiiy san'atlar mavzusini boshlaganimizda aytgan edik, biz ularni 3ga bo'lib olamiz degandik. Ularning birinchi hamda ikkinchi qismlari o'tgan darslarimizda o'tildi. Bugun biz siz bilan badiiy san'atlarning eng so'nggi 3-chi qismini o'tamiz. Ya'ni bugun siz bilan jonlantirish, nido, jamu taqsim, tasdir, tasbe, tarzi aks, ishtiqoq hamda takrir san'atlarini o'tamiz va shularni tushunishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Jonlantirish. O'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Nahotki badiiy san'atlarning ham nomi o'zbekcha bo'lishi mumkin deb, chunki jonlantirish degan so'z bu albatta o'zbekcha so'z. Lekin bu ham arabcha badiiy san'atning o'zbekcha tarjimasi hisoblanadi. Ya'ni jonlantirish oddiy qilib aytganimizda u tashxis hisoblanadi. Ikki xil nom bilan yuritilyapti. Tashxis yoki jonlantirish bu ikkalasi bir narsa. Insonga xos bo'lgan jismoniy va ruhiy holatlarni tabiat manzaralari, jonzotlar, borliqdagi narsa buyumlar hamda hayotdagi tushunchalarga ko'chirish san'atini jonlantirish san'ati deb aytadi azizlar. Ya'ni qisqa qilib aytganda tashxis, shaxslantirish degani. Jamoling vasfini qildim chamanda, qizordi gul uyotdin anjumanda. Ya'ni bu Atoyi qalamiga mansub misralar. Bu yerda qizordi gul uyotdin degan jumlada aynan jonlantirishni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni lirik qahramon aytayaptiki, sevgan yoriga: chamanda sening jamolingni vasf qilgan edim, chamandagi gullar uyalganidan qizarib ketdi. Ya'ni ular sening jamoling oldida o'zining ko'rksiz, jamolsiz ekanligidan uyalib qizarib ketdi degan ma'noda ishlatyapti. Ya'ni uyotdin qizardi degan ma'noda. Azizlar, mana bu yerda gullarning qizarishi insondagi xislatga o'xshatilyapti. Chunki inson qizarganda, ya'ni uyalganda, uyalish ruhiy holatini boshdan kechirganda albatta uning yuzi qizaradi. Bu yerda e'tibor qaratishimiz kerak, faqatgina jonlantirish emas, aynan shu jonlantirish orqali husni talil san'ati ham ro'y beryapti azizlar. Chunki o'sha gullarning qizil ekanlik tabiat hodisasiga shoir bu yerda ajoyib bir misol keltiryapti, chiroyli dalil keltiryapti. Bu dalil yolg'on bo'lsa-da, lekin bizni ishongimiz keladi. Ham husni talil san'ati, ham jonlantirish san'ati shu yerda namoyon bo'lyapti. Demak, jonlantirish bu tashxis san'ati bilan barobar narsa ekan. Ikkinchisiga o'tamiz, nido san'ati. Nido degan so'zni biz mohiyatan his qila olamiz. Demak, nido san'ati bu qanday san'at ekan? Insonning ichki tuyg'ulari junbushga kelganida lirik qahramon olamdagi har qanday narsa hodisalarga, tabiatdagi istalgan narsaga, o'zining qalbiga yoki suhbatdoshiga murojaat etishi. Demak, buni ona tili nuqtai nazar bilan aytadigan bo'lsak, baytlarda undalmalarning ishtirok etishi. Undalma bu bilamiz, so'zlovchining nutqi qaratilgan shaxs yoki narsa. Demak, misralarda so'zlovchining nutqi qaratilgan shaxs yoki narsa keladigan bo'lsa, bu yerda nido badiiy san'ati aks etayotgan bo'ladi. Misolga ahamiyat qarataylik. Ey sabo, holim borib, sarvihromonimga ayt. Yig'larimning shiddatin gul bargi xandonimga ayt. Demak, bu yerda ey sabo deyish orqali
lirik qahramon o'sha saboga murojaat qilyapti. Nido bu har doim ham aynan suhbatdosh emas. Yuqoridagi qoidaga qaraydigan bo'lsang, narsa hodisalarga, tabiatdagi istalgan narsaga, o'zining qalbiga, hattoki suhbatdoshiga murojaat etishi ham mumkin. Undan tashqari o'ziga o'zi murojaat etish ham mumkin bo'ladi nido san'atida. Masalan, ijodkorlar g'azallarida, she'rlarida o'z ismini keltirish orqali o'ziga murojaat qilsa, bu albatta nido san'ati hisoblanadi. Masalan, boda birlan Navoiyda bunday misollar ko'plab keladi. Masalan, ey Navoiy, boda birlan Xurramiyet ko'ngil o'yin. Mana bu yerda Navoiy o'ziga o'zi murojaat qilyapti. Mana bu nido san'ati hisoblanadi. Xo'p, biz keyingi badiiy san'atga o'tamiz. Jamu taqsim. Sizningcha bu badiiy san'atning nomi yangilanayotganiga o'xshashi mumkin, lekin biz buni yangi badiiy san'at demaymiz. Aslida mavjud bo'lgan badiiy san'atning qisqacha nomi. Ya'ni biz jamu taqsimni aslida laf va nashr degan nom bilan o'rganganmiz shu kungacha. Laf va nashr degani bu arabchadan olingan albatta, o'zbekchada yig'ish va yoyish degan ma'nolarni anglatadi. Endi qoidaga ahamiyat qaratsak, bir necha narsa tushuncha nomi sanalib, keyin ularga o'xshash, aloqador, taalluqli yoki muvofiq keladigan boshqa narsa tushuncha nomlari keltirilishi bu jamu taqsim, ya'ni laf va nashr deyiladi. Laf va nashr san'ati mavjud ekanligini inson tushunishi uchun badiiy o'sha badiiy matnlarda tushunish uchun albatta teran fikrga ega bo'lish kerak bo'ladi. Mana bu misolga diqqat qilaylik. Kerakmas oy ila kun shakli kim husni malohatdin ichim ul chok-chok etmas tanim bu band-band etmas. Demak bu yerda birinchi misrada ijodkor jamlab olyapti oy ila kun deyish orqali. Ikkinchi misrada esa oyni taqsimlayapti ul bilan, kunni taqsimlayapti bu bilan. Ya'ni bu yerda mana oy ichimni chok-chok etmaydi, ya'ni ichimni oy chok-chok etmaydi, tanimni kun band-band etmaydi degan ma'noda oyni o'sha misraning yarmiga, kunni misraning yarmiga taqsimlab ko'rsatyapti. Ya'ni avval yig'gan edi, endi yoyib ko'rsatdi. Mana shu narsa laf va nashr, ya'ni jamu taqsim degan badiiy san'at hisoblanadi azizlar. Keyingi badiiy san'atga o'tamiz. Xo'p. Keyingi badiiy san'atga o'tamiz. Bu demak so'zlar takroriga asoslangan san'atlar. Biz shu kungacha badiiy san'atlarni ma'lum bir guruhlarga bo'lmagan edik. Ularni shunchaki 1-chi, 2-chi, 3-chi qismlarga bo'lib o'rgangan edik. Bugun ba'zi bir shunday badiiy san'atlar borki, ular so'zlar takroriga asoslangan badiiy san'atlar hisoblanadi. Demak, so'zlar takrori she'riyatda, ayniqsa fikriy siqiqlik omili sifatida xizmat qilar ekan. Aynan o'rni bilan takrorlangan so'zlar ko'pincha badiiy ta'sirchanlikning, g'oyaviy baquvvatlikning ham muhim sharti bo'la olar ekan. Ya'ni so'zlarni takrorlash orqali ma'lum bir maqsadga erishish ham mumkin ekan badiiy adabiyotda. Shuning uchun so'zlar takroriga asoslangan badiiy san'atlar ham qayd etilgan. Xususan biz sharq poetikasida, ya'ni o'sha sharq mumtoz adabiyotida so'zlar takroriga oid bo'lgan ishtiqoq, tasdir, tasbih, mukarrar yoki takrir, aks, tardi aks, rad kabi san'atlar qo'llanilgan, bulardan xabardor bo'lishimiz kerak. Biz hozir bu yerda sanalgan badiiy san'atlarning ayrimlari, ya'ni muhimlari bilan tanishib o'tamiz, maktab o'quvchisiga havola qilinganlari bilan, ya'ni deyarli hammasi bilan ham tanisha olmaymiz. Azizlar, shu yerda bir narsani eslatib o'tamiz. So'zlar takroriga asoslangan badiiy san'atlar bu 10-chi sinf adabiyot darsligining 1-chi qismida keltirilgan. Siz bemalol u yerdan ham to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin, lekin siz eng asosiy to'liq ma'lumotlarni bizning mana bu onlayn darsimizdan olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Yana bir narsani takrorlab o'tamiz. Badiiy san'atlar yuzasidan yoki umuman adabiyot yuzasidan sizni qiziqtirayotgan qandaydir savollar bo'lsa, ularni kommentlarda qoldiring. Biz darsimiz so'ngida barcha savollaringizga to'la javob berishga harakat qilamiz. Demak, so'zlar takroriga asoslangan san'atlarning birinchisi tasdir haqida gaplashamiz. Demak, tasdir bu qanday badiiy san'at? Baytni boshlagan so'z baytning oxirida ham takrorlanib kelar ekan. Ana shunday badiiy san'atga biz tasdir deb nom bergan ekanmiz. Men bu yuz mushtoqi durmen bog'i bo'ston kim bo'lur? Bo'lmasin nasrin ulola arg'ivon sizsiz menga. Demak, baytni boshlagan so'z men so'zi edi va baytni tugatdi aynan men so'zi bilan bog'liq bo'lgan so'z.
Mana azizlar, demak baytni boshlagan so'z uning oxirida ham takrorlanib kelsa, bu tasdir san'ati deb yuritilar ekan. Mumtoz adabiyotimizda o'sha birinchi baytni yoki birinchi misraning rukunni boshida kelgan so'z sadr deb aytiladi. Misraning oxirida kelgan so'z esa ajuz deb aytiladi. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi tasdir san'atini adabiyotda shunday yana bir mashhur nomi borki, radul sadri ilal ajuz, ya'ni sadrni ajuzda takrorlash degan ma'noni anglatadi. Demak, tasdir hamda radul sadri ilal ajuz degan badiiy san'atlar bu bir-biriga sinonim bo'lgan badiiy san'atlar ekan azizlar. Tasdirlarning ikkita turi qayd etiladi: sodda va qo'shma. Ya'ni sodda turi bu mana siz ko'rib turganingiz, ya'ni bir so'z bilan takrorlanadigan tasdirlar. Murakkab turlari esa mana shu ikki yoki undan ortiq so'zlar takrorlanib keladigan tasdirlar, bu qo'shma tasdirlar hisoblanadi azizlar. Xo'p, so'zlar takroriga asoslangan san'atlarning keyingisiga o'tdik. Bu demak tasbih san'ati. Tasbih qanday badiiy san'at? Tasdirdan nimasi bilan farq qiladi? Birinchi misra oxiridagi so'z keyingi misra boshida takrorlanadi. Tasdirda qanaqa bo'lgan edi? Birinchi baytning boshidagi so'z baytning oxirida takrorlangan edi. Azizlar, bayt va misrani farqiga borishimiz kerak bo'ladi. Mana dosyaga ahamiyat qaratasiz. Demak, men sizga hozir bayt hamda misra nima ekanligini tushuntirib beraman. Misra degan so'z, misra bu she'riyatdagi bir qatorli so'z. Demak, bir qatorli she'r. She'rning bir qatori yoki bo'lmasam bir qatori bu misra deb aytiladi. Endi baytchi. Bayt bu o'z navbatida ikki misra. Demak, ikki misrani biz bayt deb aytishimiz kerak bo'lar ekan. Masalan, mana bu misra bo'lsa, mana bu ikkalasi bayt hisoblanadi. Demak, misra hamda baytni azlab bir-biridan farqi bor. Demak, bayt bu faqat yana ikki misrani qamrab olgan qismga bayt deb yuritilar ekan. Baytlar asosan g'azal hamda qit'ada uchraydi. Misralar qolgan har qanday she'riy janrlarni tarkibida keladigan hodisa hisoblanadi. Demak, yana ekranga o'z diqqatimizni qaratamiz, misollarga ahamiyat qaratamiz, tasbih haqida kelgan misollarga. Kuchim yetguncha ko'p qildim vafolar, vafoli qulni asrar podsholar. Demak, birinchi misra oxiridagi so'z bu vafolar so'zi edi. U ikkinchi misra boshida vafoli tarzida takrorlanib keldi. Ya'ni vafo asosi takror kelyapti bu yerda. Yoki keyingi qoidaga ahamiyat qaratsak, ya'ni o'sha tasbihning ishlatilishidan, tasbihning asosiy xususiyati shunday ekanki, u kitobxon diqqatini fikr yuritayotgan obyektga markazlashtiruvchi linza vazifasini bajarar. Linza degan so'z bu albatta u yerda ko'chma ma'noda ishlatilyapti. Ya'ni o'sha misraning oxirida kelgan so'zni keyingi misraning boshida ishlatish orqali ijodkor butun diqqatimizni bizning obyekt o'sha obyektga qaratar ekan. Hamma diqqatimiz aynan shu vafo degan tushunchaga qaratilganligi bilan izohlanyapti azizlar. Keyingi badiiy san'atga o'tamiz, tardi aks. Demak, tardi aks qanday badiiy san'at? Bu yerda tartning ma'nosi qaytarib berish, qochirish, uzoqlashtirish degan ma'nolarni anglatadi. Bu arabcha albatta. Aks esa zid, teskari, chappa ma'nolarini bildiradi. Bu ham o'z navbatida arabcha. Ya'ni tardi aks so'zlarining birinchi joylashish tartibi keyingi misrada almashib keladi. Ya'ni teskari takrorlash desa ham bo'ladi buni o'z navbatida. Misolga diqqat qilaylik. Menga dushvor erur sensiz tirilmoq. Senga men bo'lmasam ey jon nig'amdur. Demak, bu yerda birinchi misradagi birliklar qani? Menga hamda sensiz degan so'zlarning o'zagi ikkinchi misrada senga men tarzida takrorlanib kelyapti. Ya'ni teskarisi takrorlandi. Birinchisida men sen bo'lsa, ikkinchisida sen men bo'lib takrorlandi. Azizlar, tardaksda so'zlar o'rni almashish orqali ikkinchi misrada qaytadan takrorlanib kelishi bu oddiygina holat emas. Bu yerda albatta shoirning poetik maqsadi ro'yobga chiqayotgan bo'ladi. U takrorlash orqali ma'lum bir nuqtaga, hodisaga o'z e'tiborini qaratgan bo'ladi. Bu yerda yana azizlar bitta narsaga diqqat qiling. Mana shu she'riy misralarimizni o'zida ikkita badiiy san'at bor. Ey jon deyish orqali e'tibor beryapsizmi? Nido san'ati ham bo'lyapti.
Bitta baytda bir nechta badiiy san'atlar ham kelishi mumkin. Bitta bayt faqat yana bitta badiiy san'at bilan yakunlanadi degan fikrdan biz yiroqmiz azizlar. Demak, tarbiya aksini tushundik. Keyingi badiiy san'atga o'tamiz. Ishtiqoq. Ishtiqoq bu arabchadan olingan bo'lib, ma'nosi so'zdan so'zni ajratish degan ma'noni bildiradi. Demak, ishtiqoqning arabchadan to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsak, ma'nosi shunaqa so'zdan so'zni ajratish deganga to'g'ri kelar ekan. Ishtiqoq nima? Sherda o'zakdosh so'zlarning qo'llanilishi. O'zakdosh degani bu qisqa qilib asosdosh deb nomlasak ham bo'ladi. Misraga qarang, "Chu jonimdan aziz jonona sensan. Kerakmas jon menga sensiz badanda." Demak, bu yerda jonimdan, jonona, jon o'zaklari hammasi, ya'ni bir o'zakda, ya'ni jon o'zagidan o'sib chiqqan so'zlar hisoblanadi. Demak, mana shunaqa o'zakdosh so'zlarning ishlatilishi bu ishtiqoq deb aytilarkan. Har doim ham aynan o'zakdosh so'zlar kelavermaydi. Masalan, mana bu misralarga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, bu yerda uzun hamda uzmas men degan so'zlar bir-biriga o'zakdosh emas, lekin ular aynan uz bilan boshlanayotganligi uchun ham bir ishtiqoq san'atining namunasi sifatida qaralyapti. Demak, bu baytda ham o'z navbatida ishtiqoq badiiy san'ati bor deb qarashimiz kerak bo'ladi. Keyingi badiiy san'atga o'tamiz. Bu demak, takrir badiiy san'ati. Takrirni mukarrar deb ham nomladik. Takrir bu tezlik bilan siz tushunib olyapsiz menimcha, so'zlarni takror qo'llash, ya'ni davomli takrorlab qo'llash san'ati bu takrir hisoblanadi. Masalan, Alisher Navoiy Farhod va Shirin dostonida Farhodni ta'riflar ekan, "Demon kim ko'ngli pok u ham ko'zi pok, tili pok u so'zi pok u o'zi pok" deydi. Bu yerda mana ahamiyat qaratyapsizmi? Ikkinchi misrada pok, pok, pok so'zlari davomli takrorlanib kelyapti. Mana bu o'z navbatida takrir san'atining eng go'zal namunasi. O'z-o'zidan birinchi misrada ham pok so'zlari ishtirok etyapti. Yoki mana bu misraga ahamiyat qarataylik. Erkin Vohidovdan olingan, "Kechir yanglishmagan kim bor, mening ham ko'p gunohim bor. Odamzod asli nokomil, kechir yo Rab, kechir yo Rab." Demak, bu yerda ham kechir degan so'zlarning davomli takrorlanib kelishi o'z navbatida takrir san'atini vujudga keltiryapti va aynan mana shu ikkinchi keltirilgan misolimizda yo Rab degan so'z orqali Allohga ishora qilib, ya'ni Allohga o'tinyapti va bu yerda u nido san'atini vujudga keltiryapti azizlar. Xo'p, shuning bilan bizning bugungi darsimizga mo'ljallangan badiiy san'atlar haqidagi ma'lumotlarimiz o'z nihoyasiga yetdi azizlar. O'ylaymizki, siz badiiy san'atlardan biz bergan ma'lumotlar orqali o'zingizga kerakli xulosalarni chiqara oldingiz. Adabiyot nazariyasida keltirilayotgan bu ma'lumotlarni deyarli teran tushunib oldingiz degan umiddamiz. Keyingi darslarda adabiyot nazariyasiga oid bo'lgan boshqa ma'lumotlarni sizlarga taqdim qilamiz inshaalloh. Xo'p, endi o'z-o'zidan navbat siz tomoningizdan kelgan savollarga keldi. Biz rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz ularni ekranlarga chiqarishlariga. Xo'p. Mirjalol Rajabov, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat sizlarga. Iloji bo'lsa, videolarni skachat qilib bo'ladigan qilib qo'yinglar. Iltimos, biz skachat qilib, keyin bemalol ko'rsak bo'ladimi? Kimyoni ham debdilar shu jumladan. Mirjalol, albatta. YouTube'da qo'yiladigan har qanday videoni bemalol siz yuklab olishingiz mumkin. Profi tomonidan qo'yilayotgan bunday videolarni bemalol yuklab ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Bizningcha bundan boshqa savollar kelmagan shekilli. Azizlar, keyingi darslarimizda siz bilan yana uchrashguncha xayr deymiz. Xayr, salomat bo'ling azizlar.